Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Talabchan, dangalchi, qattiq qo'l, ba'zida esa halimligi ham bor. Dunyo qarashi keng, quvnoq va kirishimli inson. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Saydulla Maldaxanov haqidagi ma'lumotlar sizni befarq qoldirmaydi deb o'ylaymiz. 10 yoshlarda edim. Otam uyga o'sha paytlari urf bo'lgan oq-qora tasvirli televizor olib keldilaru, men o'zimni kinoaktyor sifatida ko'ra boshladim. Yaqinlarim, katta bo'lsang kim bo'lasan deysa, hech ikkilanmay aktyor derdim. Orzuyimdan xabar topgan tog'am, Moskvadagi kinematografiya universitetida aktyorlikka o'qitishadi degach, u yerga o'qishga kirishni o'ylay boshladim. Niyatimga yetdim ham. So'nggi yillarda o'zbek filmlarida suratga tushmayapman. Bir jurnalist buning sababini so'raganida, rejissyorlardan surishtiring. Men bilmayman degandim. U ham aytganida turib so'rov o'tkazibdi. Rejissyorlarning bir qismi tashqi ko'rinishi o'zbekka o'xshamaydi desa, ikkinchi yarmi katta gonorarli aktyor ekanimni pesh qilishibdi. Vaholanki, gonorar masalasida sira tortishmaganman. Moskvada esa bu kabi masalalar bilan agentim shug'ullanadi. Xorij filmlarida o'zbek yoki tojik millati vakillarini ijro etaman. Aytgancha, yaqinda o'zbek film kinostudiyasi bilan shartnoma imzoladik. Rashid Malikov rejissyorligida Salom bobo nomli film suratga olinish arafasida Karim Mirxodiyev, Bekzod Hamroyev va men bosh rol ijrochisimiz. 2 yildan buyon o'z agentim bor. Rus kino ijodkorlaridan taklif tushsa, agentim bo'sh vaqtim bo'yicha jadval tuzadi. So'ng shunga ko'ra syomka kunlari belgilanadi. Bu sizni ortiqcha tashvishlardan xalos qilar ekan. Toshkentda bo'lganimda plastika bo'yicha teatrda talabalarga saboq beraman. Safarga jo'nab ketsam, yordamchilarim dars soatlarini davom ettirishadi. Talabalarimga sira ovozimni balandlatmayman. Baqirib so'zlashish keksalik alomati deyishadi-yu. Men esa hali tetikman. Qarigim yo'q. Qizim diplomatiya universitetini tamomlab, Moskvada o'qishni davom ettirdi. Hozir xalqaro iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha yirik kompaniyalardan birida faoliyat yuritib kelyapti. Turmushga chiqqan. 1 yoshu 8 oylik nabiram bor. Rafiqam rus millatiga mansub, ammo sharqona tarbiya ko'rgan. Meni tushunib, qo'llab-quvvatlab va mehr ko'rsatib yashayapti. Bu yil turmush qurganimizga 36 yil bo'ladi. 4 yil bir-birimizni sinaganmiz. Demak, 40 yildan beri birgamiz. Hozir ham kuniga 10 martalab qo'ng'iroqlashamiz. Bir-birimizni sog'inamiz. Baxtli turmush siri shu bo'lsa kerak-da. Ochig'i, bir necha martalab uylanadigan erkaklarni tushunmayman. Hech kimni sevmaganmi ular? Bir paytlari ishsiz ham yurdim. 7 yillar chamamda suratga tushmadim. Teatrdan ketdim. O'sha damlarda rafiqam menga dalda bo'ldi. Aktyorlardagi krizis davri qiyin kechadi. Ayrimlarning toqati yetmay yengiladi. Yaqin do'stlarim orasida ham shundaylari bo'lgan. Shukr, oilamning ko'magi bilan men ulardan o'ta oldim. Deydi Saydulla Maldaxanov.